Assalomu alaykum, qizlarjonlar! Centelladan мини набор любой yuzga tushib ketaveradi. Oilimiz пенка, сыворотка, тоник и namlantiruvchi krem. Birinchi очередь oilimizni ishlatib olamiz. Пора larni chuqur tozalaydi, кора точка larni oldini oladi. И обязательно ikkinchi очередь пенка mizni ishlatsak bo'ladi. Пенка miz yuzimizni makiyajini chuqur tozalab beradi. И izidan tonikimizni ishlatsak bo'ladi. Tonikimiz esa yuzimizni tinchlantirib, oziqlantirib beradi. Izidan сыворотка ni ishlatsak bo'ladi. Сыворотка miz esa yuzimizdagi akne, dog', qizarishlarni oldini olib beradi. Izidan namlantiruvchi kremimiz. Namlantiruvchi krem esa yuzimizni chuqur namlantirib beradi. Уход imizni tutishda yordam beradi. Ko'pchilik qizlarimizni savolina javob: yuzimni tekis, hoshalik. Bu hammasini siri bu Parfum Cityda.